Mana ko'pincha so'rashadiki, bu ziyonmi ziyonmasmi? Ziyon degan narsani eshitishga nima ziyonligini yaxshi bilishmaydi. Endi ziyon tomonlarga o'taylik, kelinglar uni ham gaplashamiz. Ko'proq steroidlar bilan anaboliklarni, androgenlarni o'sha ziyoni to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Ko'p savol keladi, ko'plar so'raydi. Ayol bilan yashash kerak emas ekan, bu narsalarni olayotgan paytda agar yotadigan bo'lsa, hamma kuch ketib qolar ekan degan. Xatolardan bittasi tiklanish, tiklanish davri. Ya'ni ko'pincha har kuni borishga harakat qilishadi zalga, i ko'p mahaldan o'sha shug'ullanishadi. Mana hali odamlar bor, men butun kun ovqat yemayman, bir mahal ovqat yemayman, nimaga semirib ketaman. Bu eng semirmoqchi bo'lgan odamni qiladigan ishi. Mana endi o'sha ertalab tongdan keyin turganingizdan keyin qabul qilingan dorilaringizdan keyin albatta o'sha proteinlarni keyin qabul qilish kerak deb aytamiz. O'sha proteinlarni oldingi safar aytganimizdek semizlarga, o'sha endomorf odamlarga biz aytdikki zero carbs protein deb aytamiz. O'sha har doim isolate bo'lish kerak protein esingizda tursin. Izolyat bo'lgan protein tarkibida uglevod bo'lmasligi kerak. Bu demak ozaman degan va endomorf odamlar uchun bu juda zarur. Uglevodlarni o'sha qabul qilish chegaralash bilan birga qabul qilinayotgan o'sha oldingi safar aytib o'tdim, bisalani olayotganingizda ham, boshqa narsalarni olayotganingizda ham tarkibiga qarash kerak. Buni tarkibida uglevod bormi yo'qmi? Uglevod demak chegaralangan bo'lish kerak. Yoki yozilgan bo'ladi, low sugar yozilgan bo'ladi yoki o'sha zero fat bo'ladi i yoki zero o'sha nima carbs yozilgan bo'ladi. Shu narsa ustidan chiqmasin. Endi misol uchun normal steniklarga yoki o'sha mezomorf odamlar uchun shu whey proteinlari bor, buni dunyoda hamma yaxshi bilishadi. O'sha gold standard degani bor, ya'ni oltin standart whey proteinlari bor. Buni men reklama tarzida emas, lekin buni ozoni ham bor, boshqasi ham bor. Bu o'sha normal steniklarga. Buni tarkibida masalan shakar bor, ya'ni uglevodlar bor. Lekin buni o'sha normal steniklar qabul qiladigan bo'lsa, ularga juda yaxshi. Bu ortishcha yog' paydo bo'lmaslikka garantiya bo'lmasa ham, lekin o'sha saqlab qolishga, muskulni qo'shishga ancha yordam bo'ladi. Endi professional masalan bodybuilderlarga men maslahat beraman. O'sha 5% degan o'sha kompaniyani men reklama tarzida emas, misol tariqasida uni proteinni keltirmoqchiman. O'sha faktichki hamma yog' ham yo'q va shakar ham yo'q, juda yaxshi organizmda hazm bo'ladigan oqsillardan tashkil topgan. Endi ektomorflarga o'sha boy aytayotgandek, gainerlar masalan bu o'zim qabul qiladigan faktichki proteinlar o'zimda saqlamayman gainerlarni, chunki menda massa olishga nima bo'lmagan, lekin o'sha muskul sutlari yoki o'sha gainer deb aytiladi, o'sha gainerlarni demak qabul qilish ularga maslahat beriladi. Qolgan o'sha sport oziqalarining ichida qabul qiladigan dorilarni aytdik, ayniqsa o'sha ozaman degan nimalarga, o'sha qalqonsimon bezini stimulyatsiya qiluvchi va testosteron boosterlarini qo'shimcha tarkibida qabul qilish maslahat beriladi. Ya'ni T3, T3, T4 degan o'sha gormonlarimiz bor, triiodtironin, tirozin qabul qilishlarini shu nimalarga to'la bo'lgan odamlarga qabul qilish maslahat beriladi. Mendan ko'pincha so'rashadiki, bu ziyonmi ziyonmasmi? Ziyon degan narsani eshitishga nima ziyonligini yaxshi bilishmaydi. Endi ziyon tomonlarga o'taylik, kelinglar uni ham gaplashamiz. Demak, organizmda testosteron bo'lmasa hech qanaqa muskul rivojlanmaydi. Agar muskul rivojlanadigan bo'lsa, bu juda yaxshi, sog'liq uchun juda yaxshi, u kelgusida zo'r, lekin siz testosteron past bo'ladigan bo'lsa, hech qachon muskulingizni katta qila olmaysiz. Demak, o'sha odamlarda ozg'in, semir odam yopgan, boshqa odamlarda trenerlar ko'rishadi, darrov ularga testosteron berib tashlashadi. U bola testosteron olgandan keyin o'zining ichidagi testosteron ishlamay qo'yadi-da, keyin u atmen bo'lgandan keyin preparatga qilmay qo'ygandan keyin u bolada testosteron yetishmovchilik kasalliklari kelib chiqib, gipokonad holatga o'tib ketib qolib, yomon asorat bo'lib, hayotda juda katta muammolar kelib, u opasli hisoblanadi, juda shular yomon xavfli hisoblanadi. Shularni qilish mumkin emas. Endi qanaqa qilib qabul qilish kerak degan maslahat bo'lsa, men trenerlarga o'sha
individual holatda aytaman, chunki men qo'rqaman bu yerda osha qanday qilib qabul qilish kerakligi to'g'risida maslahat berishi, chunki ko'r-ko'rona hamma olib o'ziga shunaqa narsalarni qila boshlashadi. Endi bu yerda ko'proq steroidlar bilan anaboliklarni, androgenlarni osha ziyoni to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Ayniqsa osha yoshlarda o'zida normal osha level testosteron bo'lgan paytida tashqaridan testosteron olish yoki uni analoglarini qabul qilish, anaboliklarni qabul qilish bu albatta muskullarni rivojlantirishdan qat'iy nazar sizni o'zingizdagi masalan testosteron ishlab chiqarish yo'q qoladi. Qanaqa qilib yana kecha doktor ham osha so'ragan ekan, men hech erimasdan shu narsalarga javob bermoqchiman. Oddiy mexanizm bilasizlar, LGM dan testosteron doim estradiol osha bitta nimada yuradi, gipofizdan demak luteinizirovchi gormon ishlab chiqariladi. U tuxumga komanda beradi va testosteron ishlab bergan deydi. Demak testosteron kamayganda uni miqdori oshadi, testosteron ishlab chiqaradi. O'zini normasiga yetgandan keyin oshiqchasi aromatizatsiya bo'lib estrogenga o'tib turadi. Bu ya'ni normal holatda testosteron metabolizmi osha testosteron qayerdan paydo bo'ladi desa, u xolesteroldan paydo bo'ladi. Hali boya aytgandek, hayvonot osha yog'laridan faqat testosteron paydo bo'ladi. Ya'ni organizm agar masalan vegetarianlarda ham bo'ladim degan savol va da vegetarian agar uch qana go'sht yemaydigan bo'lsa, boshqa yemaydigan bo'lsa, u baribir oqsil narsalarni o'simliklardan oladi, boshqa narsadan oladi, o'simlik yog'laridan olish mumkin, lekin undan tashqari organizm o'zi ham xolesterol ishlab chiqara oladi. Boshqa narsani xolesterolga aylantirib, undan kerakli osha gormonlarni ishlab chiqarish mumkin. Endi siz tashqaridan qabul qilganingizda osha testosteron miqdorini oshirib, osha muskullarni rivojlanish, ya'ni o'sishini, boshqacha aytsam, muskul bu testosteron, to'g'ridan-to'g'ri shunaqa narsa. Shuning uchun siz testosteronni oshirmasangiz hech qachon muskulni oshiramaysiz. Shu mayli steroidlarning orqasidan, anaboliklarning orqasidan, to'g'ridan-to'g'ri osha androgenlarni qabul qilganingizda oshdi sizda qoningizda testosteron, shuni hisobiga muskullaringiz yaxshi ketyapti, detraksiya beryapti, zalga boryapsiz, harakat qildiryapsiz, detraksiyani kuchaytiryapsiz, orqasidan o'sha oqsil yeyapsiz, o'sha yorilgan yorilmalarga borib oqsil yopib, o'sha muskulingizni katta qilib beraveradi, ya'ni o'sib borib, o'sha sportmenlarga o'xshagan yaxshi zo'r qomatga erishasiz. Shu paytda keyin savol keladi, keyin butun umr olamaysiz bu narsani siz, chunki to'xtatish kerak bo'ladi. To'xtatgan paytda organizm o'zi boshqa testosteron ishlamaydi. Nimaga? Chunki siz testosteron olayotgan paytda luteinizirovchi gormon уже nolga tushib qolgan bo'ladi. Uzoq paytda olib yurgani uchun o'sha u pastga tushib ketib qoladi. Ya'ni siz to'xtatganingizdan keyin hech testosteronni bu ko'tarilmasligi ham mumkin. O'sha o'zini holatiga kelmasligi ham mumkin. Rebound effect deb aytamiz. Juda xavfli holat bo'ladi u yerda. Undan keyin o'sha yana sportmenlar qiladigan bitta narsa shuki, testosteron yuqori dozada ushlaganingizda, masalan, o'sha 30 ga yaqin turgan paytda hech qachon odamda unaqa urvinda bo'lmaydi-ku. Demak, ortishasini organizm uni darrov aromatizatsiya qilib, uni o'sha antagonisti bor estradiol aromatizatsiya qilib, estrogenga aylantirib turadi. Demak, estrogen o'sha yog' zapas qiladi, ayollarni gormoni hisoblanadi, uni yaxshi bilasizlar. Shu holatda to'xtatish uchun yana inhibitor o'sha aromataza deyiladi, o'sha narsalarni qabul qilishadi. Ya'ni aromatazalarni qabul qilgandan keyin bu metabolizmni ham ya'ni to'xtatishadi. Ya'ni o'sha sun'iy ravishda tashqaridan olingan testosteron organizmda hech qachon normal holatda bo'lmaydigan o'sha levelda o'sha testosteron juda yuqori o'rinda ishlab turiladi. Bunaqa holat istashenega olib keladi hamma yo'llarni. Shu uzoq davom etganini hisobiga, keyin testosteron tushgandan keyin, to'xtagandan keyin boshqa mexanizmlar undan keyin ishlamay qo'yadi. Shu hamma organizmdagi uni normal metabolizm buzilib ketib, katta o'sha asoratlar kelib chiqadi. Shuning uchun ko'rgandirsiz internetda sahifalarida ham o'sha qabul qilgan odamlarni keyin nima bo'lganini, qanaqa ahvolga kelib qolganligini bular to'g'risida gapiriladi. Yana bitta bu sohada gapiriladigan gaplarning bittasi, men mana o'sha jahon chempionatlarini bodybuilding bo'yicha professional ligadagi o'sha fitness bodybuilding bo'yicha jahon chempionatlarini, olimpiadalarini ko'rib boraman yoki Arnold Classic bilan hammasini ko'rib boraman. E'tibor beradigan bo'lsangiz, ko'pinchida shunaqa katta shkafga o'xshagan go'dadek holat kichkintay turadi. Hech e'tibor bergan bo'lsangiz, hech qachon proporsiya degan narsa o'shda bo'lmaydi. Bo'lsa ular proporsiya degan narsaga yetib berishadi. Men o'zim ko'p joylarda o'sha referi sifatida, sudya sifatida, maslahatchi sifatida ham qatnashib qarab kelaman.
Albatta, kendisi muskullar juda ham yaxshi, relyefi zo'r bo'lish kerak, proportsiyasi yaxshi bo'lish kerak, qomatda o'sha hamma tomondan. Lekin holat men bu narsaga e'tibor beraman, masalan boshqa studiyalikcha aytdim, holat juda kichkina bo'ladi. Sabab gormon rost oladi, testosteron oladi, boshqa qillaradi, butun organizmni ishlaydi, holat hech qachon o'stirishmaydi. Holatni ham o'stirish kerak, u o'sgidan bo'lsa mana bunday bo'lib qoladi. O'sha o'zini razichirovaniyalari deb aytadi, ayollarni o'chirklari bor, bu to'g'rida gapirganlari bor, yozishadi ham, mana ko'p gaplashamiz ham bu to'g'rida. Ya'ni shunda shkafda odamlar krasavitdi, keyin bunday qarasangiz, umuman o'sha holat kichkina yoki shunaqa holat, o'zi ham kompleksavatsiya qilishadi bular. Masalan, chiroyli narsa har doim chiroyli, hamma tomondan chiroyli, qomat chiroyli degan, erkak kishiga hamma tomondan proporsional bo'lgani, конечно, albatta to'g'ri bo'ladi. Demak, bularga o'sha maslahatimizni olatda ham o'sha bu bodibilderlarga, professional bodibilderlarga, o'sha boshladingizmi shu narsa bilan shug'ullanishni? Demak, olatda ham o'sha o'stirib borish kerak. Uning uchun o'sha professional o'sha mutaxassis doktorlardan maslahat so'rasak, biz maslahatini beramiz. Qanaq qilib parallel holatda, ayniqsa o'sha grow garmon o'tgan paytda o'sha yuqori o'sha nima bilan inhibitor aromatazamini ham o'sha testosteron olib yurgan paytlarda qanaq qilib uni ham o'stirish to'g'risida ma'lumot beramiz, ko'rib maslahatini beramiz. Shunda u qilingan narsa hamma tomonidan professional to'g'ri bo'ladi. Men endi ba'zi bir xatoliklarni o'sha aytib o'tmoqchiman. Undan keyin o'sha jinsiy hayot to'g'risida yana ko'p savol keladi, ko'plar so'raydi. Ayol bilan yashash kerak emas ekan, bu narsalarni o'tgan paytda agar yotadigan bo'lsa hamma kuch ketib qolar ekan degan. Men xudo xolisa yaqin o'rtada shu onlayn o'sha ko'rsatuvlarni yo'lga solamiz. Shunda masalan bu savollarga, har xil kelayotgan savollarga o'sha operativ javob berishga harakat qilamiz. Yana o'sha so'rayotgan narsaligisi jinsiy hayot bilan yashash mumkin emasmi deb. Yo, naborot, shu bitta narsani esdan chiqarmaslik, nima bilan shug'ullanib turadigan bo'lsa, o'sha organ doim gipertrofiyatsiya qilib turiladi, ya'ni ishlab mustahkam bo'lib boraveradi, kattalashib boraveradi. Ishlamagan organ atrofiyatsiya qilib boraveradi. Ya'ni meditsinada oddiy narsa, buni hammamiz bilamiz. Lekin ishlamadingizmi? Bo'ldi, bu narsa sekin-sekin orqaga ketadi. O'sha sportchimen ham agarda trenirovkalarni o'tkazib boradigan bo'lsa, vaqti dam olmaydigan bo'lsa, o'stanavita qilmaydigan bo'lsa yoki o'sha ishlamaydigan bo'lsa, bu orqaga qarab ketib qoladi. Endi eng oxirgisi o'sha xatolardan bittasi tiklanish davri. Ya'ni ko'pincha har kuni borishga harakat qilishadi zalga, i ko'p mahaldan o'sha shug'ullanishadi. Mana kecha bitta juda ozg'in o'sha ektomorf bolalardan bittasi Sarot aka 6 mahal boraman zalga, og'ir toshlar bilan ishlayman, proteinlarni, gainerlarni qabul qilaman, semirmayman degan narsa uni ko'rib chiqqandan keyin ma'lum bo'ldiki, birinchi bo'lib bu borada gipertireoz borligi, undan tashqari bolada uyqu yo'qligini, ko'p terlashligini, ya'ni kechasidan ertalabgacha terlab chiqaman dedi. Uni olib o'sha analizda qilib tekshirib chiqqanimizda o'sha juda unda metabolizm kuchliligi, ko'p o'sha nimasinda qalqonsimon bezlarida tugunchalar borligini va bolada o'sha ozgina patologiya borligi ma'lum bo'ldi. Shuni aytmoqchimanki, agar uyqu normal holatda bo'lmaydigan bo'lsa, sportchi hech qachon ko'zlagan niyatiga yeta olmaydi. Demak, o'sha uyqu zo'r bo'lish kerak. Uni dorilar bilan emas, o'zi qarta bizda o'sha sportda somnoline deymiz, o'sha kechqurun uyquni yaxshi qilib beradigan, uyqu qotgan paytda muskullarni tikla beradigan, ya'ni recover bo'ladigan o'sha dorilar bor, boshqa bor. Oldingi safar aytib o'tdim, melatonin ko'proq qabul qilishni maslahat beramiz. Melatonin juda yaxshi, u o'tdan qilingan narsa, unaqa ziyon narsa emas. Uni ham ko'p so'rashadi. Masalan, o'sha uyqu dorilarining ichida eng o'sha bezopasnosti, eng o'sha ziyonsizi o'sha melatonin bo'ladi. U o'tlardan qilingan narsa. Odamda sirkat ritmlarini vastanovit qilib berishda, o'sha kechqurun chuqur uxlab keyin qalay bodriy bo'lib, svejiy bo'lib turishga juda yaxshi yordam beradi va eng asosiysi muskullarni yaxshilab tiklab beradi. Shuning uchun uyquga katta e'tibor berish kerak. I o'sha katta e'tibor yana bittasi kaloriyalarni sanashni o'rganishimiz kerak. Kaloriyani sanash deganda nimani aytmoqchiman? Ozmoqchi bo'lgan odam, demak, qabul qilayotgan kaloriyasidan va o'sha
ketayotgan rasxod bo'layotgan o'sha ishlatayotgan kaloriyasi kattaroq bo'lishi kerak. O'zingizlar bilasizlar, o'sha qanchalik ko'p ortiqcha kaloriya ishlatiladigan bo'lsa, kam kaloriya organizmga kiradigan bo'lsa, shunchalik odam yaxshi ozaveradi. Ozish nimani hisobiga bo'lishi kerak? Nimaga xato qilamiz? Agar ovqat yemasdan, o'zimizcha hali odamlar bor, men butun kun ovqat yemayman, bir mahal ovqat yeyman, nimaga semirib ketaman? Bu eng semirmoqchi bo'lgan odamni qiladigan ishi. Butun kun och yurgandan keyin organizmda shunaqa golod bo'ladi, yegan ovqating darrov yoqqa aylanib ketib qoladi. Bu juda opasli narsalar. Ayniqsa o'sha keyin qorin ochib ketib qolgan gipoglikemiya bo'lgan odam qorni to'ymaydi. Qancha yeb tashlaganini bilmay qoladi. Shirinliklarni yeb tashlaydi. Shuning uchun juda opasli narsa. Demak, o'sha kaloriya odam ko'p drobni deymiz, kam-kamdan o'sha bir necha mahal ovqat yeyish kerak, 5-6 mahal ovqat yeyish kerak va kiyayotgan narsalarni ichida aytdim, ishqoriy o'sha kletchatkalarni ko'proq qabul qilishga, o'sha kletchatkalar ham sizni davolaydi, ham qorningizni to'q ushlab turadi, ko'p kasalliklardan sizni saqlab qoladi va yog'ning erishida katta rol o'ynab beradi.